sadulla mahmudov degan birodarimiz assalomu alaykum domla inson hayoliga kelib qolgan yomon narsalar uchun haqida mas'ul bo'ladimi ya'ni qiyomatda shu hayol uchun javob beradimi debdilar bu payg'ambar alayhissalotu vassalomdan so'ralgan masala avvalham bizdan so'ralganda javobini bergan edik nabiy alayhissalotu vassalomning oldilariga ba'zi sahobalar kelib xuddi shu ma'nodagi savolni berishgan e allohni rasuli qalbimizdan shunaqa narsalar o'tyaptiki agar uni gapirsak oxiratimiz aniq kuyib ketadi juda dahshatli narsa nima e, maslahat berasiz nima qilaylik nima muolajasiz bor deganda payg'ambar alayhissalom ba'zi rivoyatda va vazalika mahdul iymon deganlar mana shu haqiqiy iymon deganlar haqiqiy iymonga vasvas bo'ladi insonni qalbida haqiqiy ma'noda iymon bormi o'sha şey iymon borligi uchun vasvas bo'ladi faqat unga qachon javob beradi inson uni tashqariga chiqarib amal qilsa javob beradi tashqariga chiqarib amal qilsa javob beradi uni tashqariga chiqarmasa va u vasvasga ko'ra amal qilmasa u unga javob bermaydi bu degani vasvasni qo'yib qo'y degani emas insonning qalbiga kelayotgan vasvas masalasida inson zikr bilan uni muolaja qilishi kerak o'zi vasvas keldi vasvas kelsa uni qo'yib qo'yib orqasidan xayol surib ketib qolmaslik kerak nima qilinadi istig'for aytiladi zikr bilan qalbni to'ldiriladi zikr bilan qalb to'lsa keyin vasvasga joy qolmaydi albatta vasvas bo'lib turadi lekin uni zikr bilan qaytaradigan immunitet ya'ni ruhiy holatda unga qarshi tura oladigan xotirjamlik shakllanadi alloh taolo qur'oni karimda billahi shaytonir rojim ala tatmainnul qulub aogoh bo'ling ayo insonlar qalblar ollohni zikr qilish bilan xotirjam bo'ladi deyapti ollohni zikri insonni xotirjam qiladi ollohni eslash insonni xotirjam qiladi qalbdagi vasvas insonni qalqalaga soladi ya'ni iztirobga soladi to'g'rimi har qana odam qalbida shunaqangi vasvas bo'lsa u iztirob qalqala insonni bir xotirjamligini e, o'g'irlaydi lekin siz zikr qilsangiz nima bo'lar ekan xotirjamlik bo'lar ekan albatta bu zikr bilan muolaja qilinadi <laughs>